Ahvolim yaxshi. Eshitdingizmi? Xayolan so'radim-ku. Xayolingizda baqirib so'radingiz. Agar ovutishim qo'pol chiqsa, ovutmay qo'ya qolaman. Lekin hayotingiz doim quvonchli bo'lishini xohlayman. Chin dildan xohlayman. Qo'pollik bilan ovutgandan ko'ra, o'zingiz eplaydigan ishni qiling. O'zim eplaydigan nimani aytyapsiz? Hazillaringizni. Yaxshi hazil hozir menga judayam yetishmayapti. Shu turishingiz judayam go'zal. Meni ko'rmayapsiz-ku. 아까 봤잖아요. Sal avvalroq ko'rdim-ku. 계속 예쁠 Siz doim latofatlisiz. Meni xijolatga qo'yyapsiz. 농담이. Hazillashdim-ku.